Mehmanim bo'lsa bilgan Yaponiya Kagoshima universiteti xalqaro universitetiningki o'qituvchisi hurmatli doktor Hoji Qutlug' Qodiriy apandini taklif qildik. Qimmatli vaqtini chiqarib oldi bilan ziyoratimizni qabul qilganligi uchun ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Sizga ham ko'p rahmat, rahmat. Alloh razı olsun. Hurmatli Hoji Qutlug' akamda sizni albatta men aslisam bu yig'inning ichilish marosimi qatnashgan ekan. Nayt suyundum sizdan kelganingiz uchun aşağıda ko'rgan bo'ldim sizni. Biz shu o'tir maktablardan keyingi davrda emas, balki sizningki shu Haji Sapirdagi paranglar degan kitobingizni boshda kitobingiz chiqdi, undan keyin uning ovozli lentalari chiqdi. Vatanda jiddiy bir qo'zg'oluq qo'zg'agan bu vaqtlarda shunda suyungan edim bu asringizdan. Ham ovozli berilgandan keyin ham xalqimizning o'tirsin nayti yaxshi bir inkaslarga erishgan edi. Shu vaqtida sizning ismingizni tunji qatim shu vaqtda ko'rgan. Uzun yillardan buyon sizning chet elda xizmat qilayotganligingizni bilmasam deb. Oldin bilan o'zingizni biroz tunish o'tgan bo'lsa ham ekranda qarindoshimizni bilan tunish. Rahmat. Men Urumchida bir san'atkor oilasi dunyoga keldim. Boshlang'ich va o'rta maktablarni Urumchi tamomlagandan keyin Sharq Turkiston universitetining adabiyot fakultetiga 86-yilda qabul qilindim va shu yili ya'ni davlat tarafidan Pokiston xalqaro islom universitetiga o'qishga kiritildim. 86'dan 89'dan oxirigacha Pokiston xalqaro islom universitetida ilm tahsil qilish bilan hayotim o'tdi. Vatan qaytgandan keyin 1990-yildan toki vatandan ayrilib Yaponiyaga kelgichi bo'lgan 2001-yilgacha bo'lgan oraliqda men vatandan chiqadigan Uyg'ur klassik adabiyot tadqiqot jurnali Buloq jurnalida muharrir bo'lib xizmat qildim. Ve bu jarayonda nurg'ulligan Chag'atay tilidagi eserlerini hozirgi zamon uyg'ur tiliga tayyorlash ve shundoqla Chag'atay adabiyotida bir qism tadqiqotlarni elib berish ilmiy muhokama ishlari bilan shug'ullandim. Bu jarayonda o'zimning bir qism adabiy eserlerimni, she'rlarimni ve bir qism tarjima eserlerimni vatanda kitob qilib nashrga tayyorladim. Endi 2001-yili 5-oyning 15-chi kunidan tortib to hozirgacha bo'lgan oraliqda Yaponiyada yashayotiman. Masterlik ve doktorlik unvonlarini Yaponiyada tamomlagandan keyin Kagoshima xalqaro universitetida xalqaro madaniyat bo'limida xizmat qilib kelyapman, o'qituvchilik qilib kelyapman. Bu jarayonlarda ya'ni Yaponiyada saqlanayotgan Uyg'ur tarixiga oid nurg'ulligan materiallarni ratlash, ularni nashrga tayyorlash ve bu haqda tadqiqot qilib berish ishlari bilan shug'ullanayapman. Bu yil 1-oyning 9-chi kuni Yaponiya Turkiya munosabatiga oid bo'lgan ba'zi bir projelerini ishlash yuzasidan men Yaponiyadan Turkiya Chanakkale 18 mart universitetiga proje ishlash va shundoqla dars o'tish bilan bu 3 yillik programmaga Turkiyaga keldim. Hozir Turkiyada yashayotman va bu universitetda dars o'tayotman. Shundoqla oraliqda ba'zi projelarimiz uchun Yaponiyaga berib kelib turyapmiz. Haqiqatan ya'ni inson umrining 3dan 1 hisoblanadigan davringiz Yaponiyaga chiqqan vaqtni hisoblasakmi, o'tibdi 20 yilga yaqin vaqtimda.